600 bin so'mlik naborimizdan 25 ta dona qoldi. Bor yo'q. Mana akamiz ham oxirgilarini olyaptilar mana. 5 ta zaryadkali. Aka nima deysiz? O'tgan yil olgan ekansiz. Men mashina personal kamligini oldim. 1 yil bo'ldi. Ko'p ishlatmadim, lekin puliga oxirgi. Arzon bo'lgan ekan, lekin ana hozirgi paytda ko'pchilik ayab ishlatmaydi hozirgi bolalar, mana xodimlar. Mebelchilar ayniqsa. Ha, mana o'ziniki bo'lmagandek ayab ishlatmaydi. Ushunaqa yozlar achimaysizlar. Agar o'zingiz uchun olaman desiz, o'zimiz uchun bo'lsa, mana o'zim uchun ishlatishga mana men bundan olaman, 5 yoshli 13 patrolli. Lekin baraka topgan uchun kelaman. Yana qaytib keldingiz. Ha. Bu 1 yil bo'ldi, aka, o'shanga hali tirik lekin. Bo'limdan ham tushib ketdi. Uni crash test qilmagansiz, siz nimani crash test qilgansiz? Shunaqa. Uni crash test qilmagansiz, lekin men o'zim qo'limdan necha marta tushdi, lekin hali ishlayapti. Ishlayapti. Ha. Bundan 25 ta dona qoldi. Mana ma'minisdan yana bor. Agar kerak bo'ladigan bo'lsa, taxminan 500 ta yaqin bor akalar. Mana bunisi ham yomon emas, faqat 5 ta zaryadka emas, oddiy zaryadkali. Agar kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, bu ham 600 mingdan, bu ham 600 mingdan. Faqat bundan 25 ta dona qoldi, bor yo'q. Oke, mana o'tgan yil olib ketgan ekanlar, yana kelyaptilar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqib ko'rasizlar.